Xorazm viloyati turizmni rivojlantirish departamenti va Yevrosiyo virtual akademiyasi hamkorligida onlayn turizm loyihasiga qo'l urildi. Open your hands. 1 3 4. Ya'ni O'zbekiston vaqti bilan har shanba kuni soat 21:20 da Amerika qit'asi bo'ylab xalqaro darajadagi raqs murabbisi Nur Nakamura boshchiligida Xorazm raqs san'atidan mahorat darslari olib borilmoqda. When the Xorazm dance music comes, everybody becomes so happy. And we want to have rap. Bu loyihada xalqaro akademiyaning professional raqqosalari Zoom video konferensiyasi orqali Xorazm lazgi raqsining san'at darg'asi, O'zbekiston xalq artisti Gavhar Matyakubova hamda shogirdlari Nihol mukofoti sohibasi Dinoza Artikova va mohir lazgi raqqosi Otabek Ro'zmetovlar tomonidan Xorazm lazgi san'atining sir asorlarini o'rganishmoqda. 1 2 3 4. Bundan asosiy maqsad Xorazm lazgisini dunyoga tanitish va O'zbekiston turizm salohiyatini keng targ'ib qilishdir. 1.5 soat davom etadigan ushbu mahorat darslarida Gavhar Matyakubova Xorazm raqs san'atining tarixi, uning boshqa xalqlarning raqslaridan farqli va jozibali tomonlari bo'yicha ham o'z bilimlarini berib bormoqda. Odam tani dastlab alohida bo'lgan ekan. Jonga tanaga kir debdilar. Jon tanaga kirib yugurib chiqdi. Jondan so'rabdilar: "Nega yugurib chiqding? Qop qorong'i qizimiston ekan, qo'rqaman." Shunda ilohidan bir kitar bu kuyga maftun bo'lgan jon tanaga kirganda bilmay qoldi. Navbatdagi onlayn video darslarni go'zal Xiva fonida o'tkazish reja qilingan. Eslatib o'tamiz, 2019 yil 12-dekabr kuni Xorazm lazgi raqsi O'zbekistonning madaniy yodgorligining bir qismi sifatida UNESCO tomonidan insoniyatning nomoddiy madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgan edi. Shu paytgacha mazkur ro'yxatga dunyo xalqlarining 6 ta raqs turi kiritilgan. Ulardan biri Xorazm lazgi raqsi hisoblanadi. Shahzod Sobirov, Behzod Abdullayev, Xorazmdan maxsus.